nadar dumbatze yuragimning bir parchasi joka <laughs> daraxtining ostida boshini quyi solgancha buzoqchalarining arqonini ushlab yaltirbosh bolakay o'tiribdi Yosh siragan ko'zlarini loy balchiq qotib qolgan yalang oyoqlariga tikib o'y suryapti. bu chol dadamning xuddi o'zi oppoq sochlari qop qora qoshlari keng burni chiroyli ko'zlari ham mayin shirali ko'zimni yumib tursam tovushidan dadam deb o'ylayman bola ko'zlarini yumdi nariroqdagi gurunga quloq tutdi men shuning uchun sizni bezovta qildim azizim Kishvardi. ortiq darmonim qolmadi umuman qo'ldan chiqib ketdi bu yaramas hamma bolalar bir go'r kitobga yaqin yo'lamaydi Bu ham shu kechasiyu kunduzi mana shu buzoqlari bilan birga uchinchi sanada nima qilganini bilasizmi mahalla qudug'iga xumday tarvuzni uloqtiribdi mana bir haftadan beri ikkita xonadon suv o'rniga sharbat ichib o'tiribmiz derdi kampir ey xudoyim ey shunaqami o'g'lim hamayli siqilmang azizam yuliya men uni guriyaga olib ketaman chinorning uchiga oyog'idan osib qo'yaman qo'yday yuvosh bo'lib qoladi yupatdi qariya ono... kishvardiy uni nimaga osib qo'yasiz bilmadim-ku, lekin bir gap xayolimga keldi onasining juda baxti kulgan ekan bu yaramasni ko'rmay o'tib ketdi Aytgandek, otasini yani ham baxt calerecht... kulgan xo'rsindi kampir nima deb o'ylaysiz qadrdonim yuliya uni eplay olarmikinman so'radi qariya bilmayman baloni ham bilmayman deya gapida davom etdi keksa ayol o'zingiz o'ylab ko'ring yaqinda uni tegirmonga bergandim bu bo'lsa eng zo'r saralab qo'yilgan makka joxorini o'g'irlab gumdon qilgan qo'lida 5 funt tanga yelkasida un bilan qaytib keldi qolgan narsalarni valiko kukulashvilinin sayoq arzandalariga bo'lib bergan menimcha bola chaqam ko'p och nahor o'tiribdi deb zorlanardi bechora eh tavba ey qariya kishvardiy ham hayratlandi Ey, xudoyim ey shunaqami o'g'lim e bu hali xolvasi, dedi yuliya kampir avvalgi kuni kukuri Ugulava degan betayin o'rtog'i bilan o'zining geografiya o'qituvchisi datiko sveraai bog'iga o'g'irlikka tushgan O'ylagani ham qo'rqib ketasan odam shoftonni terishganda oiborib tovuqqa almashtirishgan eh tavba ey ey xudoyim ey shunaqami o'g'lim dedi qariya shunda keksa ayolning jahli chiqdi ha buncha shunaqami shunaqami deb takrorlab qoldingiz Ha, meni aldayapti deb o'ylayapsizmi nega endi nega endi azizam yuliya nahotki uni bu yo'ldan qaytarib bo'lmasa nahotki didasi qotgan bo'lgan bo'lsa so'radi keksa kishvardiy yo'q nima deyapsiz uni qutqarish mumkin albatta ammo bunga mening qurbim yetmaydi buning uchun erkak kishining qattiq qo'li kerak bundan tashqari peshonamda yana ikkitasi bor zurab bilan vaxtang o'g'lim ko'liginamning bolalari ular sal tuzuk dedi ayol biroz yupanib so'z navbati qariyaga yetdi u hmm. nima desam ekan sizga azizam yuliya ota onasi hayotlik payti meni bolaga zig'irchayam yaqinlashtirmasdi men unga begonaman tushunyapsizmi begona dedi de. bunday demang azizim kishvardiy u nima qilsa ham o'g'il bola erkak bilan erkakning til topishishi osonroq buning ustiga u naslingiz davomchisi ha albatta o'qishlari qanaqa uning azizam yuliya so'radi munkaygan kishvardiy o'z o'qituvchisining bog'iga o'g'ilikka tushgan bir tuturuqsiz kitobni deb buvisining kumush qoshiqlarini sotib yuborgan shundan so'ng bolaning o'qishi haqida nima deyish mumkin bir o'ylab ko'ringchi azizim Kishvardi. shunaqami o'g'lim bo'ldi uni guryaga olib ketaman chinorning uchiga oyog'idan osib qo'yaman dedi qariya buni qarang azizim Kishvardi, biz uning tashvishini chekayotibmiz u bo'lsa pinagini ham buzmaydi buzmaydiya kimga gapiryapsan demaydi dedi keksa ayol bola esa jo'ka daraxtining ostida ko'zlarini yumib o'tirar va o'ylardi bechora yuliya buvim charchadi oldin ovozi qanaqangi yoqimli edi hozir shang'illaydi yo menga shunaqa ekan? bobom bo'lsa shoshmasdan hovliqmay gapiryapti ha ko'rinib turibdi buvim charchagan agarda meni hozir bobom bilan jo'natib yubormaganda edi hech qachon uni qiynamagan bo'lardim qaniydi qaniydi u yetim azizam yuliya faqat jazolash yaramaydi mehr ham kerak derdi kishvardiy yetimdan yetimning farqi bor keragicha mehr ko'rsatdim qani bilsa bu zumrasha mehrmisha kishvardiy yana o'sha so'zlarni takrorladi shunaqami o'g'lim men uni guryga olib ketaman oyog'ini osmonga qilib osib qo'yaman qachon olib ketishim kerak azizam yuliya hoziroq hoziroq tayyorlanishiga hech qancha vaqt ketmaydi dedi keksa ayol shunaqa deng hech balosi yo'qda achinib so'radi gurjichol. o'tgan yili avchaladan qanday olib kelgan bo'lsam shunday yuribdi azizim kishvardiy xohlasangiz o'zingiz shohona sarpo olib berarsiz bechora Bi bolam dedi qariya shunda ayol taklif kiritdi yo'l oldidan ovqatlanib olsalaringiz bo'lardi azizim kishvardiy ha yo'q tashishlanmang azizam yuliya santeridiada tamaddi qilib olamiz u yog'iga xudoyim podhsho javob berdi kishvardiy ixtiyoringiz oq yo'l sizga olloh yor bo'lsin deya xayrlashardi ayol xudoyim quvvat bersin azizam yuliya aytmoqchi mana bularni ham olib oling dedi ayol bir matoqni uzatib nima bu so'radi chol bolaning har xil hujjatlari menimcha sentyabrda uni maktabga olib borasiz shunga kerak bo'ladi 4 sinfga o'tdi ma'lumotnomada xato ketib qolgan lomjariya nadari o'rniga lomjariya nadiri deb yozishibdi menimcha bu xato emas, aslida to'g'ri yozishgan dedi yuliya kampir chol yana o'z so'zlarini takrorladi shunaqami o'g'lim men uni goriaga olib ketaman chinorning uchiga oyog'idan ilib qo'yaman e qayeridan ilsangiz iling lekin ortiq ko'zimga ko'rinmasa bo'lgani dedi kampir oyog'idan ilaman oyog'idan mayli xudoyim quvvat bersin achinib gapirdi keksa ayol uni shunday ko'yga solayki deya davom etdi qariya holiga maymunlar yig'lasin xo'p xayr bo'lmasa azizim kishvardiy yaxshi qoling azizam Yulia. mazkur oldi berdi marosimi 1938 ming to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yil avgust kunlarining birida tush payti xoni qishlog'ida nadar lamjariyaning buvisi aniqrog'i onasining onasi qadrli yuliya mikeladze va guriyalik bobosi aniqrog'i otasining otasi janob kishvardi lomjariya o'rtasida bo'lib o'tdi bir soat o'tgach ya'ni 1938 yilning 14 iyulida yi Tbilisi shahrida xizmatchi oilasida tug'ilgan 10 yoshli nadar lomjariya tandirday qizigan tuproq yo'l bo'ylab bobosining ortidan g'amgin sudralib borardi bobo bilan nevarasi nadar xoni shahridan kulashgacha faytunda kulashdan samtrediyaga lineykada yetib olishdi keyin tamaddi ham qilmasdan chaxaturiy shaharchasidan o'tadigan choy fabrikasining yuk mashinasiga chiqishdi u yerdan intabueti qishlog'igacha piyoda ketdilar bobo oldinda borar nevara orqada bobo keksalarga xos xasta tovushda yo'taldi ixradi u ro'paradan kelayotgan yo'lovchini ko'rib jim qoldi tezda imo ishora bilan salomlashdi-da, so'ng yana yo'taldi ixradi gohida u bolaga jim tikilib qolardi bu xuddi so'nggi zurriyodini yo'qotishdan qo'rqgan qari otning nigohiga o'xshaydi bola qadam tashlar va o'ylardi bechora chol juda nimjon kasalmand u meni daraxtga oyog'imdan osib qo'ymoqchi bu chol mening bobom dadamning dadasi bobom uning ortidan ergashib yurishga meni nima majbur qilyapti xuddi qulga o'xshab indamay o'shayib ketyapman ikki marta sakrasam tamam. nima meni ushlab turibdi charchab och qolib issigu chanqovdan o'lgudak bo'lsam ham qochib ketmayman nega bu kuchning nomi nima nimalar haqida o'ylayapsan o'g'lim o'girib to'satdan savol berdi chol hech narsa haqida o'ylayotganim yo'q dedi dovdirab qolgan bola nadar hamma narsani kutgandi lekin bunaqa savolni emas chol yo'lning chekkasiga borib o'tirdi yo'talib nafasini rostlab olgach bolaga tikildi keyin barmoqlarini bukib sanashga tushdi yigirma sakkiz yigirma to'qqiz o'ttiz o'ttiz bir o'ttiz ikki o'ttiz uch yigirma sakkizinchi yili tug'ilganding shundaymi hozir o'ttiz sakkizinchi yil demak o'n birga kiribsan kap katta yigit bo'lib qolding qanday qilib hech narsa haqida o'ylamasliging mumkin yo o'z bobongdan yashirasanmi <laughs> <laughs> bola yana yo'q nega endi hech narsa haqida o'ylaganim yo'q edi deb javob qaytardi o'ylaydigan vaqting kelgan o'g'lim vaqting kelgan chol <laughs> <laughs> yo'talib inqillab turdi da, yo'lida davom de etdi bola bobosining ortidan xuddi yuki og'ir aravaday boshini egib quloqni ding qilib qadam tashlardi oradan oylar o'tdi bola oftobda qoraygan sochlari xurpaygan ko'yi chinor tagida belkurakka suyanib turibdi ko'zlarini loy balchiq qotib qolgan yalang oyoqlariga tikkancha o'ylayapti. bechora buvim bir yilning ichida butkul qarib munkayib qolibdi yuzida ajin to'la ovozi qanaqadir bo'g'iq lekin bari bir u mening ayamga yosh chiroyli muloyim qora ko'z mehribon ayamga o'xshaydi qadam tashlashi ham ovozi ham ko'zimni yumib tursam tovushidan ayam deb o'ylayman lekin bola ko'zlarini yummadi qo'rqib ketdi suhbat esa davom etardi tinchimni yo'qotdim azizim Kishvardi, derdi keksa ayol onasining bezovta nigohi ham, tushimda ham namoyon bo'lyapti uning ovozi har qadamda meni taqib qiladi nadarni olib ketgan kuningizdan beri yuragim sug'urib olingandek tentirab yuraman bolani menga qaytaring azizim kishvardiy u azizam yuliya sizdan olgan vaqtimda bola edi hozir kap katta yigit hamma narsani o'zi hal qiladi agar siz bilan ketishni istasa men hech qanday qarshilik bildirmayman dedi qariya shunda ayol u mendan xafa uni men bilan qaytishga ko'ndira oladigan yagona odam sizsiz azizim Kishvardi, dedi chol ayolga qarab axir unga o'xshaganidan sizda yana ikkita bor-ku, qadrdonim yuliya hech bo'lmasa bittasini menga qoldiring dedi nahotki gap sonda bo'lsa 10 ta bo'lsa o'rni 40 ta bo'lsa qilig'i boshqa u mening nabiram qadrdonim Kishvardi. shunday kuya derdi bosiqlik bilan Kishvardi. lekin men nima qilishim kerak axir o'limimdan keyin avlodimizni davom ettiradigan yagona merosxo'rim u buvisi yana o'zinikidan qolmasdi men uning familiyasini o'zgartirmayman mayli ikkita lamjariya bo'la qolsin lekin uni menga qaytaring demak bolani olib ketgani kelibsiz-da, azizam yuliya og'ir so'zlab gapirdi chol Nariga dunyoga gunoh bilan ketishimga yo'l qo'ymang u yerda onasining ko'ziga qanday qarayman deb ko'zidagi yoshini artdi kampir ey azizam yuliya kim oldin ketishini bilib bo'lmaydi agarda men sizdan oldinroq o'lsam onasi bilan dadasini ko'ziga qanday qarayman xudo umringizni uzoq qilsin azizim Kishvardi, rozi bo'ling derdi buvisi dalam ham uzumzorim ham tegirmonni ham qabrim ham hokim ham mana shu bolaniki yo'q o'lsam ham uni sizga bermayman dedi qariya bo'lmasa men o'zimni o'ldiraman hoziroq ko'zingizni oldida shaxtlandi kampir azizam yuliya nimalar deyapsiz buving bilan ketasanmi o'g'lim so'radi bobosi nadardan shunda buvisi rostini aytarmidi u sizdan iymanyapti dedi shunaqami o'g'lim dedi munkillagan qariya unga onaning mehri kerak azizim kishvardi, davom etardi buvisi oq yuvib oq tarash lozim siz onasining o'rnida bosa olarmidingiz nimalar deyapsiz lekin men u bilan shu paytgacha yomon yashamadim loqal sizni yordamga ham chaqirmadim-ku, ki, dedi Kishvardi. siz haqsiz siz mutlaqo haqsiz azizim Kishvardi, lekin baribir bolaning oyoqlarini uyqudan oldin yuvish maktabga kuzatib qo'yish kerak bular erkaklarning ishi emas shunda chol bizning maktab azobxona emas unaqa narsalar sizlarning maktablaringda edi bolani yovvoyga chiqarishgandi eslashimcha siz ham ularning fikriga qo'shilgan edingiz dedi nega o'shanda tilim uzilib tushmadi ekan a yig'lamsirab gapirdi ayol to'g'ri u mening qo'limda bunaqa bir tarbiyali holatga kelib aylanib qolmagan shaftoli o'g'irlashni ham tashlagani yo'q dedi keksa guriyalik quyilib qolar dedi buvisi yo ya, endi o'rtoqlariga un ulashmay qo'ydi deb o'ylayapsizmi deya davom etdi kishvardiy e uni ham boshida qolsin hamma narsam shu bolaniki menga desa xonim xonimonimga o't qo'yib yubormaydimi me? g'iring demayman so'z berdi kampir yana bir oy ya, sabr qiling yalindi qariya pilla tutganim uchun mukofot puli olaman bolani kiyintiraman bunaqa juldirvoqi ahvolda siznikiga ketmaydi ayol esa siz faqat javob bering siz faqat javob bering kiyim poyabzal olib berish mening ishim o'zimnikini yechib bo'lsa ham unga kiydiraman derdi Hmm, sizni kiyimlaringiz unga rosa loyiq tushadi-da, dedi de, chol de, albatta sizga hazil o'yin kulgi mening esa yuragim qon bo'lib ketyapti astoydil kuyinardi keksa ayol axir <laughs> aytdim-ku, u allaqachon kap katta yigit bo'lib qolgan o'zi hal qilsin siz uning uchun avliyo darajasidasiz nima desangiz ishonadi nimani qil desangiz qiladi ayting unga azizam kishi vardi. xudoyimdan qo'rqsangizchi azizam yuliya dedi qariya axir qanday qilib o'z jigarbandimga tomirida qonim oqib turgan bolaga uyimdan ket deb ayta olaman nima men unga begonamanmi axir u mening ham jigarbandim yuragimning bir parchasi bir yil umrim qoldimi yo'qmi o'tiraman sizdan ajalimdan 5 kun oldin o'ldirmang bolani menga baxshiya qiling dedi buvisi azizam yuliya oldingizda tiz cho'kaman tiz cho'kaman nimalar deyapsiz turing o'rningizdan dedi kishvardiy endi meni ortiq shodligim ham baxtim ham qolmadi dedi buvisi buving yuliya bilan ket o'g'lim dedi og'ir cho'kib qariya mazkur suhbat biz boshda hikoya qilgan bobo buvi ishtirokidagi voqealardan roppa rosa bir yil keyin sodir bo'ldi bu galgi jarayon oldi berdi marosimi emas bu ikki qaynoq qonning to'qnashuvi ikki olovli yurak nolasi edi bola ikki o't orasida qolgan edi Chaqataur qishlog'idagi nabirasi nadar lamjariyani bobosinikidan olib ketishga kelgan buvisi yuliya tinimsiz ko'z yosh qilar qudasi kishvardiydan bolani unga berishni o'tinib so'rardi ichi uzilayotgan bo'lsa-da, bobosi vazmin turib hal qilishni bolaning o'ziga qo'yib berdi bobosi bilan buvisi bu ikki mehr o'tining kurashi sabab bolaning yuragi shiddat bilan tepa boshladi tomog'iga alla narsa tiqilganday bo'ldi tanasini sovuq ter bosdi titroq butun vujudini lovullatib yubordi qandaydir ko'rinmas kuch uni zar bilan buvisi tomon tamam tortardi biroq xuddi shunday shiddatkor ohangrabo uni bobosi ba, tomon tamam yetaklardi bola bir necha bor shunday og'riqni his qildi go'yo uning vujudi qaynoq suv ichida qoldi chol bilan kampir o'rtasida kechgan qizg'in shiddatli bahs tugamaguncha bolani qandaydir qo'rquv allaqanday ko'ngilsizlikni kutish azobi tark etmadi buvisi o'rnidan turib bolaga yaqin keldi uni quchoqiga oldi bolaginamdan yodgorim ko'zlarimning nuri yur men bilan temtik bag'rimni to'ldir bolajonim kampir yig'ladi uning issiq ko'z yoshlari bolaning boshiga tomchiladi o'pkasini bo'shatib olgan buvisi bolani sekingina bag'riga tortdi biroq u xuddi temir qoziqday tomirlari yerning qar qariga singib ketgan daraxt singari joyidan jilmay harakatsiz turardi qariya kishvardiy so'z qotdi buving bilan ket o'g'lim bechora buvingni xafa qilma diydoringga to'yib olsin keyin mening oldimga yana qaytib kelasan men ungacha seni kutib o'tiraman g'amga to'lib o'tiraman sen nima deb o'ylagan eding mana shunaqa nevara bo'lish oson emas og'ir juda og'ir ayniqsa men bilan buvinga o'xshagan dardi bedavolarning nevarasi bo'lish qiyin boltang bel kuraging ketmoning to'qmog'ing savating sigiring aravang hech qayoqqa ketmaydi ular ham qaytishingni kutadi bola bobosining so'zlarini eshitib hayron qoldi bolta ketmon belkurak savat hovlining boshqa boshqa tomonida ag'anab yotardi sigir arava echki bo'lsa umuman boshqa tarafda edi lekin bobo ularga qaramasa ham qo'li bilan turgan joylarini aniq ko'rsatib berardi bobo so'zida davom de, etdi mana sumkang darsliklaring gruzin tili tarix kitobiha yana nimang qoldi hech nima shiming ko'ylaging shippaging egningda samtrediyagacha yalangoyoq ketgin bo'lmasa shippaklaring uygacha yetib bormaydi bo'pti bo'l endi tezroq ammo bola i etmasdi keshvardiy lamjariya nevarasi hozir temir qoziqqa tomirlari yerning qar qarigacha singib ketgan daraxtga aylanganini tushundi juda juda chuqur ketgan bu tomirlarni oddiy nasihat bilan sug'urib bo'lmasdi boshqacha yo'l tutish kerak edi lekin qanaqa keshvardiy lamjariya nevarasi nadar ikki girdobning o'rtasida chirpirak bo'layotganini ikki avlodning shiddatkor jangovar qoni uni ikki tomonga zarb bilan tortayotganini ham angladi ularning qaysi biri ustun keladi qay biri qon g'alaba qozonadi yo'q bu kurash nima bilan tugashini kutish foydasiz ularning qaysidir biri qaynoq qonlar ko'parayotgan kurash daryosini yorib chiqishi yangi o'zanga qarab oqib ketishi kerak va nihoyat Kishvardi lamjariya buvidan oldinroq harakat qildi xo'sh yana nimani kutyapsan o'g'lim sen bilan aytishdan charchadim bola bobosiga qo'rqa pisa qaradi jo'na orqangga qayrilib qarama tushundingmi bolaning qalbini bobosiga bo'lgan qattiq achinish va buvisiga bo'lgan shafqat hislari bir barakayiga zabt etdi ich İç ichidan to'lib kelayotgan yoshlar bolaning ko'zini xira parda bilan qopladi bola bir og'iz so'z aytmasdan xuddi yuki og'ir aravaday chaxatovurning tuproq yo'liga burildi qarib munkillab qolgan boshdan oyoq qora kiyingan buvisi yuliyaning ortidan ergashdi keshvardiy lamjariya esa toshning oldiga borib o'tirdi da, mis idishdagi suvning qaynashini kuta boshladi bobo olovga tikilgancha xayol surardi ayni damda noxush o'ylardan qutulishga ulardan yashirinishga urinardi lekin o'zingdan qayga qochib berkinasan axir odam ojiz banda-ku. bolani berib yubormaslik kerak edi lekin kampirning anduhiga dosh bera olmadim endi bo'lsa ham o'zim xuddi o'shanday holatga tushib o'tiribman keyingi hafta kampirnikiga boraman-da, bolani qaytarib berishini so'rayman bermasa kuch bilan olaman aytaman jigarbandimni yuragimning bir parchasini tomirimdagi qonimni tortib olishga qanday haqqing bor deyman lekin ham <muchem>, menga shunday so'zlar bilan javob qaytarishi mumkin-ku. axir men ham ojiz bandaman axir bola menga qanday rishtalar bilan bog'langan bo'lsa unga ham shunday yaqin-ku. eh odam bo'lish qiyin juda qiyin ahvolim bir yaratganga ayon bandangga o'zing rahm qil xudoyim keyingi hafta boraman da kampirning oyoqlariga yiqilaman yo'q bir haftagacha sabr qilolmayman ertadan keyin boraman yo'q ha ertaga yo'q ertaga azon payti yo'lga tushaman ey rabbim tezroq tezroq tong ota qolsaydi keksa kishvardiy lamjariya toshda o'tirib shunday o'ylar surardi mis idishdagi suv qaynagan payti darvoza to'satdan ochildi bo'sag'ada bolaning egilgan boshi va yelkasiga boylangan shippaklari ko'rindi e e xudoyim o'zingga shukur dedi bobosi men qaytdim pichirladi nevara qaytishingni bilardim dedi bobo so'ng mis tog'oraga qozonchadan issiq suv quydida nevarasining horg'in oyoqlarini uzoq yuvdi keyin unga deb so'riga joy soldi o'zi bo'lsa kichkinagina uychasiga uxlagani kirib ketdi cholni yarim kechasi bolaning ovozi bezovta qildi bobo siz bilan yotsam maylimmi? kel o'g'lim bola bobosini quchoqlab oldi bechora hamma yog'i muzlab qolibdi o'yladi nevara qanaqa tafti bor o'yladi bobo bir oz vaqt o'tgandan keyin bobo so'radi bilasanmi bolam seni nima qaytardi yo'q dedi bola bilib ol o'g'lim tomiringda oqib turgan qon seni men tomon yetakladi qon yurak qoni shunaqangi katta kuch o'g'lim keyin butun tun davomida ular bir og'iz ham gapirishmadi hech nima haqida o'ylamadilar hech nima haqida gapirmadilar ham bobo va nevara shirin uyquga ketdi ikki tanada oqqan bir xil qon mehr qoni o'yladi gapirdi lekin u nimalar haqida o'yladi nimalar haqida gapirdi yolg'iz xudogagina ayon